Yashash uchun harakat. Qaranglar onani. Va olib ketdi bo'ri. Bo'rimi bu, tulkimi? Bo'ri ekan u. Bo'ri. Onani qarang. Bechora hozir tug'ib tishlatdi. Voyna, bo'ri ekan u. Bechora. Yangi tuqqan, hozir tug'di bechora. Hozir tug'di bechora. Hozir tug'di bechora. Ona o'z bolalari uchun jonidan kechyapti. Ana qaradi menga. Chek! Chek! Bechora, qochdi, qochdi, bo'ldi. Bo'ldi, qochdi. Bo'ldi, qochdi, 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 bo'ldi. Qochdi. Bechora bolalarni saqladi. Mana u turibdi, qarab turibdi, keladimi, kelmaydimi deb. Tushib ketdi pastga. Buyruqqa ketdi nas. Mamsolxon. Mamsol aka, u Masha akamizga respekt. Masha akamiz ikkita qo'yni hayotini saqlab qoldi. Like bosib qo'yinglar. Bechora ona ikkita bolasini saqladi bu. O'ynasi u yoqqa ona jalbga tushib ketdi bo'ri. Hozir tug'ildi.